Assalomu alaykum azizlar. Men Bekzod Jalilov, Target xususiy bank agentligi rahbariman. Hozirgi kunda biz Manpower Consulting Group xususiy bank agentligi bilan hamkorlikda bitta litsenziya ostida ishlayapmiz. Biz jamoamiz birlashib bitta katta jamoa tuzganmiz. Demak, bizga ijtimoiy tarmoqlar orqali, telefon qo'ng'iroqlari orqali mijozlarimiz tomonidan juda ham ko'p savollar kelib tushyapti. Bu savollarga shaxsan o'zim to'liq javob berishga qaror qildim va sizlar bilan bugun shu savollar haqida gaplashamiz. Demak, birinchi savolimiz, xususiy bankning agentliklari yopiladimi? Demak, birinchidan, bu faoliyat prezidentimiz tashabbuslari bilan tashkil etilgan. Bu faoliyat ochilganiga endigina 1 yil to'ldi. Prezident tashabbusi bilan ochilgan qaysidir faoliyat 1 yil o'tar o'tmas yopilib ketishi bu ishonish qiyinroq. Balkim bu sohani rivojlantirish uchun harakatlar ishlab chiqilishi mumkin. Menimcha shunday deb o'ylayman. Chunki yana bir fakt, mamlakatda ishsizlik juda ham yuqori. Ya'ni ish mavjud ish o'rinlariga nisbatan ishsiz yurgan xalqning soni juda ham ko'p. Va bu ko'rsatkichni Mehnat vazirligi, Immigratsiya agentligi bartaraf qilish uchun amaliy jihatdan imkoniyatga ega emas. Shuning uchun ham prezidentimiz tashabbusi bilan xususiy bankli agentliklar ochilishiga ruxsat berildi, qonun ishlab chiqildi va xususiy sektor mamlakatdagi ishsizlik darajasini kamaytirishga o'zining hissasini qo'shishga imkoniyatlar ochib berilgan. Shunday ekan, prezidentimiz tashabbusi bilan ochilgan faoliyat 1 yil to'lar to'lmas yopilib ketishiga ishonish qiyinroq. Chunki hozirgi kunda ishsizlik darajasini kamaytirish uchun xususiy sektorning o'rni juda ham muhim. Keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, agarda xususiy bankli agentliklari yopilib ketadigan bo'lsa, qanday oqibatlarga olib keladi? Agarda xususiy bankli agentliklar yopiladigan bo'lsa, mabodo yopiladigan bo'lsa, juda ham katta oqibatlarga olib keladi. Ya'ni ichki va tashqi oqibatlar. Ichki oqibatlar. Hozirgi kunda 60 ga yaqin xususiy bankli agentligi litsenziya olib o'z faoliyatini olib borishyapti. Bularning ichidan shu 5 ta 6 tasi firibgarlik yo'li bilan ishlayotgan bo'lsa, qolganlari xalqqa foydamiz tegsin deb harakat qilishyapti. Rivojlanish uchun harakat qilishyapti. Bu xususiy bankli agentliklar hozirgi kungacha 3 mingdan ziyod fuqarolarni uje chet elga yuborishga ulgurdi. Chet elga ish bilan ta'minlandi va chet elda muvaffaqiyatli ish faoliyatlarini olib borishyapti fuqarolarimiz. Ushbu xususiy bankli agentliklariga hozirgi kunda minglab fuqarolarimiz hujjat topshirishgan. Qaysidir fuqarolarimiz viza olish jarayonida, qaysidir fuqarolarimizni ishga taklifnoma kelish jarayonida, qaysidir fuqarolarimiz oldindan pul to'lab qo'ygan, ishi amalga oshish jarayonida turibdi. Agar xususiy bandlikka hozir chek qo'yiladigan bo'lsa, barcha fuqarolar barchasi qo'zg'olon ko'tarmaslikka hech kim kafillik bera olmaydi. Hozirgi kunda faqat Human xususiy bandlik agentligidan jabrlangan fuqarolar qo'zg'olon ko'tarishgan bo'lsa, ertaga barcha xususiy bandlikka murojaat qilgan barcha fuqarolar qo'zg'olon ko'taradi. Bu juda ham og'ir bo'ladi keyin. Keyingisi tashqi oqibatlarga olib keladi. Ya'ni hozirgi kungacha bu xususiy bandlik agentliklari chet eldan 30 ga yaqin davlatga aloqaga chiqib, minglab ish beruvchilarga aloqaga chiqib, ulardan sanoqlisi bilan hamkorliklarga erishdi. Agarda xususiy bandlik agentliklari yopilib ketadigan bo'lsa, bu hamkorlar qanday fikrga boradi? O'zbekistonda kechagina xususiy bandlik agentligi ochilib, bugun uje yopilib ketyaptimi? Demak, O'zbekistonga nisbatan ishonch yo'qoladi hamkorlarda. Ya'ni xususiy bandlik agentligiga nisbatan emas, O'zbekistonga nisbatan ishonch yo'qoladi. Nimaga dedi, kechagina yangi faoliyat turi ishlab chiqildi-da, bugun uje yopilib ketyapti degan fikrga kelish mumkin emasmi? Albatta, shunaqa fikrga kelib qolishadi. Tashqi omillardan yana bir misol qo'yib aytishimiz mumkin. Prezidentimiz tashabbuslari bilan Yaponiya davlati bilan memorandum imzolandi. Birlashgan Arab Amirligi bilan memorandum imzolandi. Yaqindagina Mehnat vazirimiz Polsha davlatiga borib, Mehnat vazirligi bilan uchrashib keldi. Ularga ham memorandum tuzish arafasida turibmiz. Germaniya yaqinda 1 martdan yangi qonun ishga tushadi, ya'ni O'rta Osiyodan ishchi kuchini olish bo'yicha. Xullas, bir gap bilan aytadigan bo'lsak, xususiy bandlik agentliklari yopilib ketadigan bo'lsa, tashqaridan qaraganda O'zbekistonning tashqi imijiga
judayam qattiq ta'sir qiladi. Judayam. Chunki ancha-muncha davlat uchi bilib bo'ldi O'zbekistonda xususiy sektor ish bilan ta'minlash bo'yicha o'z faoliyatini boshlaganligini. Va hozirgi kunda mana 2020-yilga kelib, o'tgan yili aloqaga chiqqan ish beruvchilarimiz bu yil javob berishyapti. Bu yil ishlash taklifini qabul qilishyapti. Bu jarayonda qanday qilib xususiy bank agentligi yopilib ketishi mumkin? Xo'p, keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, keyingi savolimiz agar xususiy bank agentliklar yopilib ketadigan bo'lsa, sizlar ham yopilasizlarmi? Bu o'zimiz mijozlarimizdan kelib tushayotgan savollar. Bu savolga shuna javob berishimiz mumkin. Agarda xususiy bandlik agentliklari faoliyati O'zbekistonda yopiladigan bo'lsa, biz nima qilishimiz mumkin? Biz shu kunga qadar litsenziya uchun 50 ming AQSh dollarida pul sarfladik. Faoliyat 1 yil davomida yurishi uchun, rivojlanishi uchun 55 ming, 60 ming AQSh dollarida pul sarfladik. Shuncha investitsiya qildik bu yo'nalishga, bu sohani rivojlantirishga. Xalqimizga xizmatimiz tegsin, yordamimiz tegsin degan maqsadda. Ya'ni xususiy bandlik agentligini ochishning mening shaxsan o'zimning oliy maqsadim xalqimizni chet elda yaxshi joyda, ya'ni yaxshi joyda, yaxshi ish bilan, yaxshi oylik bilan ta'minlash edi. Demak, bunaqa oliy maqsad bilan men yo'lga chiqqan ekanman, agar bu faoliyat to'xtatiladigan bo'lsa, biz ofisimizni boringki Birlashgan Arab Amirligiga borib, o'sha yerdan ofis ochib, xalqimizga o'sha yerdan turib xizmat ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. Chunki hozirgi kunda Birlashgan Arab Amirligi Kuvayt davlatlari bilan juda ham katta kompaniyalar bilan shartnomalarimiz bor. Ularga fuqarolarimizni ishga joyladik uje. Ular ish faoliyati bilan davom ettirishyapti. Hamkorlarimizni o'zbekistonlik fuqarolarga nisbatan ishonchi juda ham oshayapti. Bu holatda biz shunchaki ish faoliyatini to'xtatib keta olmaymiz. Biz o'sha Arab Amirligiga borib, ofis ochib, xalqimizga xizmat qilishda davom etishimiz mumkin. Hamkorlarimiz bilan yana ham kuchliroq shartnomalar qilib, yangi hamkorlar topib, xalqimizni ish bilan ta'minlashga o'z hissamizni qo'shishda davom etishimiz mumkin. Yana bir ajoyib yangilik aytishimiz mumkin sizlarga. Germaniya ertaga O'rta Osiyolik immigrantlar uchun o'z eshigini ochganda bizda xususiy bandlik agentliklari yopilib ketsa qanday oqibat bo'lishi mumkin? Demak, keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, qolgan xususiy bandlik agentliklari ham human xususiy bandlik agentligiga o'xshab qolmasligi uchun, ya'ni firibgarlikka qo'l urmasligi uchun nimalar qilish kerak? Qanday choralar ko'rish kerak deb o'ylaysiz? Bu savolga quyidagicha javob berishim mumkin. Xususiy bandlik agentliklari firibgarlikka qo'l urmasligi uchun menda ikkita yechim bor. Ya'ni birinchisi, barcha xususiy bandlik agentliklari banklar bilan hamkorlikda akkreditativ shot ochishlari kerak. Ya'ni Mehnat vazirligi tomonidan yoki qonunchiligimiz tomonidan majburlab qo'yilsa, ya'ni barcha xususiy bandlik agentliklari akkreditativ shot orqali xizmat ko'rsatadi. Akkreditativ shot nima degani? Bunda 3 tomonlama kelishuv bo'ladi, ya'ni mijoz, xususiy bandlik agentligi hamda bank. Mijozning ishi bitmagunga qadar xususiy bandlik agentligi bu pulga tegina olmaydi. Ya'ni mijoz oldindan pul to'lagan taqdirda ham pul bankda saqlanadi. Bu pulga xususiy bandlik agentligi egalik qila olmaydi. Qachonki mijoz ish bajarilganligi to'g'risida aktga qo'l qo'yar ekan va buni bankka taqdim qiladi, shundagina xususiy bandlik agentligi bu pulga egalik qilishi mumkin bo'ladi. Qachon aktga mijoz qo'l qo'yishi mumkin? Qachonki uning ishi bitganda, qachonki vizasi qo'lga tekkanda, qachonki ishga borib joylashganda. Bunga har xil misollar keltirish mumkin. O'shandagina oldindan to'langan pullarga xususiy bandlik agentligi firibgarlik qilishga yo'l qo'yilmaydi. Bank bunga yo'l qo'ymaydi. Bank o'zining akkreditativ shotda pulni saqlaydi. Bu birinchi masala. Ikkinchisi, xususiy bandlik agentliklari chet elda kimlar bilan hamkorlik qilyapti?
barchasini Mehnat vazirligiga taqdim qilish kerak. Mehnat vazirligi Tashqi ishlar vazirligi bilan hamkorlikda, ya'ni chet eldagi O'zbekiston elchixonalari bilan hamkorlikda bu ish beruvchilar bilan yoki rekruting kompaniyalarini bizning O'zbekistonning elchixonasi tekshiruv o'tkazib berish kerak. Ya'ni haqiqatan ham bu ish beruvchi yoki rekruting kompaniya mavjudmi? Ular qonuniy ishlayaptimi? Ularning ish faoliyatlari o'sha davlat mehnat vazirligi orqali nazorat qilinadimi yo'qmi? Yoki mehnat vazirligidan ro'yxatdan o'tganmi yo'qmi? Mana shunga o'xshash ma'lumotlarni yig'ib Mehnat vazirligi, xususiy bandlik agentligiga shu ish beruvchi bilan yoki shu rekruting kompaniyasi bilan siz hamkorlik qilishingiz mumkin degan qanaqadir tavsiya noma qilib bergan taqdirdagini ishlanganda, shunda chet eldagi firibgarlar, qo'shtirnoq ichida oladigan bo'lsak, chet eldagi firibgarlar bizning xususiy bandlik agentliklarimizni chuv tushirmagan bo'lardi. Hozir kundagi xususiy bandlik ayrim o'sha prokuratura tomonidan tekshirilayotgan, prokuratura tomonidan yopilgan yoki sud jarayoni bo'layotgan xususiy bandlik agentliklarga nazar soladigan bo'lsak, mana shu ikkita fakt yuzasidan muammo kelib chiqqan. Ya'ni ichki fakt xususiy bandlik agentligi oldindan fuqarolardan pul olib, uni suiiste'mol qilib yuborgan. Ikkinchi fakt chet eldagi hamkori, ya'ni qo'shtirnoq ichidagi firibgar hamkori bu xususiy bandlik agentlikni chuv tushirib ketgan. Xususiy bandlik agentligi chet eldagi hamkorga ishonib oldindan pul chiqarib bergan va u hamkor o'z-o'zidan yo'q bo'lgan ish beruvchi, ya'ni yo'q bir zavodga, umuman tashkil etilmagan zavodga ishchi taklif nomasini jo'natib bizning xususiy bandlik agentligini yoki de fuqarolarni chuv tushirishgan. Mana shunday xususiy bandlik agentliklari hozirgi kunda bir qiyin ahvolga tushib qolishdi. Demak, mana shu ikkita faktni, ya'ni ikkita bir katta bir muammoni hal qilinadigan bo'lsa, ancha muncha xususiy bandlik agentliklariga yengil bo'lardi va firibgarlik maqsadida ochilgan xususiy bandliklar o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketardi. Mana shu ikkita faktni men qo'llab-quvvatlagan bo'lar edim. Demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, boshqa xususiy bandlik agentliklari ham Human xususiy bandlik agentligiga o'xshab qolmasligi uchun mana shu ikkita narsa yo'lga qo'yiladigan bo'lsa, ya'ni bank orqali akkreditativ shotlar va xususiy bandlik agentliklari chet elda kim bilan hamkorlik qilyapti yaxshilab tekshiriladigan bo'lsa, men o'ylaymanki, firibgarlik maqsadida ochiladigan xususiy bandliklar ancha-muncha kamaygan bo'lardi. Keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, xususiy bandlik agentliklari rivojlanishi uchun nimalar qilinishi kerak, qanday chora-tadbirlar ko'rilishi kerak deb o'ylaysiz? Biz bu borada 11 ta xususiy bandlik agentligi birlashib uyushma tashkil qilyapmiz. Tashkil qildik ham, davlat ro'yxatidan o'tkazish uchun topshirdik. Yaqin tez kunlarda uyushma ochilganligi to'g'risida ommaviy axborotlarda e'lon beramiz. Bu bizning rivojlanish uchun birinchi qo'ygan katta qadamimiz, ya'ni bir faoliyat bilan shug'ullanadigan bir nechta yuridik tashkilotlar birlashuvi, bu nodavlat notijorat tashkiloti bo'lib uyushma tashkil qilinishi bu juda ham katta yutuq. Uyushma tashkil qilib qiladigan ishlarimiz quyidagilardan iborat. Ya'ni birinchisi, uyushmaga a'zo bo'lgan xususiy bandlik agentliklari qat'iy ravishda uyushmaning talablariga javob berishi va amal qilishi. Ya'ni talablar qanday bo'ladi? Yuqorida aytib o'tganimdek, bank shot yo'lga qo'yiladi. Ikkinchisi, uyushmaga a'zo bo'lgan a'zolar chet elda kim bilan ishlayapti? Qanday kompaniya bilan, qanday ish beruvchi bilan hamkorlik qilyapti? Uyushmaga ma'lum qiladi. Uyushmaning hisobidan xodim ajratiladi. U xodim chet elga borib, o'sha davlatga, ya'ni qaysi davlat bilan hamkorlik qilyapti uyushma a'zolari, o'sha davlatga borib, o'sha ish beruvchi bilan uchrashib, o'rganib chiqadi. Bu ish beruvchi haqiqatan ham bormi? Firibgarmi, firibgar emasmi? O'rganib chiqadi va tavsiya beradi
bu hamkor bilan ishlashga. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala. Xuddi shu davlatlarda vakolatxonalar ochamiz. Uyushmaning vakolatxonalari. Ochilgan vakolatxonaning vazifasi xususiy bandlik agentliklari tomonidan, ya'ni uyushmaga a'zo bo'lgan xususiy bandlik agentliklari tomonidan jo'natilgan har bitta fuqaroni nazoratga olinadi. O'zbekiston posolstvosiga, ya'ni O'zbekiston elchixonasiga, vakolatxonasiga ro'yxatdan o'tkazadi. Bu juda ham muhim. Yangi ish beruvchilar topiladigan bo'lsa o'sha davlatdan vakolatxona xodimi borib o'sha ish beruvchini o'rganib chiqadi va bu bilan ishlash mumkin yo mumkin emasligini tavsiya beradi. Bu demak yuqorida aytib o'tganim ikkinchi muammoni oldini olinadi. Uyushmani ochib olganimizdan so'ng yana bir juda muhim vazifani oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. O'zbekiston hududida noqonuniy, ya'ni litsenziya olmasdan turib, noqonuniy ravishda fuqarolarni chet elga ishga joylashtirayotgan har qanday firma aniqlanadi va prokuraturaga topshiriladi. Xalqimiz ko'z o'ngida litsenziya olgan xususiy bandlik agentligi firibgardi, lekin ko'chada litsenziya olmasdan turib, Visa Consulting firma qilib ochib olib, chet elga ishga jo'natib, ularni pulini qo'pol qo'yatganda firibgarlik qilib ketayotgan firmalar xalqni ko'ziga ko'rinmaydi-da, lekin viz litsenziyaga pul tikib, mablag' investitsiya qilib, litsenziya olib ishlagan xususiy bandlik agentligi xalqning ko'zida firibgar. Biz buni oldini olamiz. Prokuratura bilan hamkorlikda O'zbekiston bo'ylab litsenziyasiga ega bo'lmagan har qanday konsalting firma bo'ladimi? Hozirgi kunda biz uchratyapmiz, o'quv markazlari ham yashirin tarzda chet elga ishga jo'natishni yo'lga qo'yishgan ekan. Dushmanni oldiga qo'ygan asosiy maqsadlardan biri mamlakatdagi noqonuniy faoliyat bilan shug'ullanayotgan, ya'ni fuqarolarni chet elga ish bilan ta'minlaydigan, ish topib berayotgan firmalarga barham berish. Marhamat, ular ham pul tiksin, litsenziya olishsin, litsenziya bilan qonuniy ravishda ishlaksin. Biz qonuniy ishlash tarafdorimiz. Xususiy bandlik agentliklari faoliyatini rivojlantirish uchun biz bu ishni qilishga majburmiz. Demak, keyingisi, uyushma ochganimizdan so'ng albatta mamlakatimiz bo'ylab har bitta viloyatda o'zimizning vakolatxonalarini ochamiz. Bu vakolatxonalar uyushmaga a'zo bo'lgan xususiy bandlik agentliklariga xizmat ko'rsatadi va xalqimizga, fuqarolarimizga xizmat ko'rsatadi. Ya'ni fuqarolarga uyushmaga a'zo bo'lgan xususiy bandlik agentliklarda qanday ish o'rinlari mavjud, nima sharoitlar, qanday, nima hammasi haqida ma'lumot berib turuvchi vakolatxonalar bo'ladi. Yana bir muhim narsani yo'lga qo'yamiz. Uyushmaga a'zo bo'lgan xususiy bandlik agentliklarining xodimlari maxsus sertifikat bo'yicha o'qitiladi. Ya'ni chet el standartlari bo'yicha xususiy bandlik agentliklarining xodimlari recruiting bo'yicha sertifikatlar bor. O'sha sertifikatlarga o'qitilishi majburiy. Bu chet elda talab qilinadi. Biz ham bu narsani O'zbekiston hududida talab qilish planini ishlab chiqyapmiz. Demak, biz barcha xususiy bandlik agentliklari qilishi shart deb ayta olmaymiz, lekin uyushmaga a'zo bo'lgan har qanday xususiy bandlik agentligi o'zining xodimlarini bu sertifikatga o'qitishi shart bo'ladi. Bu nima uchun qilinadi? Bu xususiy bandlik agentliklarimizning darajasini ko'tarish, jahon standartlariga mos ravishda ishlash imkoniyatini yaratish. Bu narsa juda ham muhim. Biz buni amalga oshiramiz. Bugungi uchrashuvimizni xulosa qiladigan bo'lsak, demak, birinchi savolga xususiy bandlik agentliklari yopilishi mumkin, mumkin emasligi haqida o'zim fikrimni bera oldim degan umiddaman. Ikkinchisi, xususiy bandlik agentliklari human xususiy bandlik agentligiga o'xshamasligi uchun nimalar qilish kerak? Bunga ham javob berdim degan umiddaman. Ikkinchisi, rivojlanish bo'yicha nimalar qilyapsizlar? Bunga ham xulosa qilib aytadigan bo'lsak, uyushmani ochamiz, bir uyushma nomi ostida bir nechta xususiy bandlik agentliklarini birlashtiramiz va bu birlashgan xususiy bandlik agentliklariga tartib intizom joriy qilamiz, xalq bilan ishlashni chiroyli usullarini yo'lga qo'yamiz, xodimlarini o'qitishni yo'lga qo'yamiz. Qarabsizki, biz ham O'zbekistonda xususiy bandlik agentliklarining darajasini oshiramiz.
faoliyatni yanada takomillashtirishga hissamizni qo'shamiz degan umiddaman. Demak, bugungi uchrashuvimiz foydali bo'ldi degan umiddaman. Agarda aholimiz orasida kimdan-kim xususiy bandlik agentliklari yopilar ekan, endi nima qilamiz degan vahima paydo bo'lgan bo'lsa, vahima qilmasliklaringizni so'rab qolamiz. Prezidentimiz o'zi tashabbuslari bilan ochilgan xususiy bandlik agentliklari qanday qilib yopilib ketishi mumkin? Bu yopilmaydi, bu rivojlanadi. Biz bunga ishonamiz. Va biz shuning uchun, rivojlanish uchun bor kuchimiz bilan harakat qilamiz. Sizda yana qandaydir savollar mavjud bo'lsa, ijtimoiy tarmoqlar orqali bizga murojaat qilishingiz mumkin va men o'zim sizlarga to'liq, chiroyli javob berishga harakat qilaman. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Yana ko'rishguncha.